yana uyetmagandayin men bizga aytdiki prezidentimiz ay davay dedi. Xohlagan klastering bilan shartnoma tuz, xohlagan odamingga topshir dedi. Biz paxtamizni haligi Sherobod bilan shartnoma tuzdik. Tuzsak 7 ta fermer tuzib edi, borassa mana Sherobodni bankrot deb topib paxtani Akbarga topshirasan deydi. Ko'ryapsizmi zo'ravondi. O'l bitib haq yeguncha o'lib ketgan odamlar paxtasini Akbar orqali hal qarasa Xitoyda, hal qarasa Germanda, hal qarasa Rossiyada yuritsan. Evvela bir kuningdan o'la, viloyatga hokim bo'lmay o'lsin. Xalq haqini yeb, zaharing bo'g'ir. Mana endi men aytdim, ha mayli, Sherobodni tusak tusak desak, uni bankrot qilib, undan keyin biz aytdik, bizni aytadi, Akbarga topshirasan paxtani deydi. Qarang bu Akbarning. O'tgan yil 48 tonna paxtamni oldi. Bir so'm bermay allab ketdi uyim kuygur. Bolangdan birov qomog'ir borib, ana green karta ma ko'rminam, men nima bilan uch tomonlama shartnoma tuzilgan deb. Men Akbar ko't senga paxtani qo'lim bilan berganman. Qo'lim bilan sendan nakladni yoqamman. Meni pulimni ber. Kimda mening anovsi bo'lsa, o'zi da'vo qilib olaverasiz. Sen 48 tonna paxtani pulini ber. Uyim kuygur sutga berdi. Sut bekor qildi boynaning uch tomonlama shartnoma tuzganmiz. Aldabob yutgan pulini bekor qildi. Shuni bilan ham pulni bermaydi bolangning go'shini yegir. Bolangdan birov qolmasin Akbar. Suvning boshida turib aytyapman men. Allohga murojaat qilyapman. Men har bir paxta uchun qanchalik xizmat qilganimni bilasanmi seni uyingda? Ha? Mana shunday o'yinlarni qilib, endi qara. Bir uyingizdir, bir klaster chiqqan respublikada haligi Abdumuxtor Ergashev deydi. Mana o'tgan martda hali respublika anovsining Moliya vazirligining o'rinbosari edi, mansabidan foydalanib tog'asi bilan ekav 20 milliard pulni yeb ketdi. Sut bo'ldi, buni ko'tiga tegib ishdan haydar. Yana bugun kirib klaster bo'lyapti. Qarang. Endi o'tgan yili menga bir kila urug'ni uyim kuyib ketdi, bolangdan birov qomog'ir 10 ming so'mdan hisoblab berdi. 10 mingdan hisoblab berdi. Akasi bor tekshirib ko'rsak 6100 urug'ni tiklasi. Ko'ryapsizmi xalq haqini bitib yedi. Yana uyim kuyib yetmagandayin 25 ta respublikada taniqli artist olib kelib, mana Toshkentda to'y qilib berib o'tib. O'la, o'la uyalay uyingizga 25 artist seni yesin-a. Jinozanga ham 25 ta artist chaqiring. Dollar sochib yuribdi. Bir vaqtlar Soliqning boshlig'i kelib, shunday to'y qilib dollar sochganda, sobiq prezidentimiz ko'tiga aytarib ishdan olib kelib, qomatib yuribdi. Siz qayqirib Shavkat Miromonovich, bu mening g'allamni pulni yeb bordi, to'y qilib bersa xalqqa. Men qanday chidab o'tiraman? Ayting, qomang olib bor meni ham yana. Yana bu yetmagandayin, buyuq, yana g'allani. Biz aytdik, senga topshirmaymiz dedik. Unzovutga topshirdik, unzovutga topshirgandan keyin unzovutdan pulni olamiz deb borsa, unzovut aytadi bor deydi shu. Ana undan deydi, Abdumuxtor Ergashevdan ruxsat kerak deydi. Men respublikaga chiqdim. Xavfsizlik xodimlari aralashdi. Men aytmayli g'allanga g'allol, salarkanga salarka beraman dedim. Uyim kuyur o'g'itinga o'g'itin qaytarib beraman. Meni g'allamni bergin desam, hozirgacha bir so'm pul bermasdan g'allamni yutib yuribdi. Bolag'anangning go'shini yegin, suvning boshida turib aytyapman. Abdumuxtor Ergash. Hali yeringim ketay yaqinda. Katta xudoyi berasan keyin. Dang'illatib qum qo'rqandi. Respublikada ham berasan. O'zidan o'zing ham ketasan, o'lasan. Xalq haqini yeb, seni tejib chiqardi yerga kirgan. Ha? Telefon qilamiz, telefonni ko'tarmaymiz. Ko'tib qo'qqat, ko'tida poqqat maqat. O'zi bir xonim o'g'li, aka xonim o'g'li bo'ladi. Bir lazizmi, go'r bor. Bu kishiga borsak, bu kishi osmonni chaqlaydi, ha? Ha, mayli. Hokimga aytdim. Hokim chaqirtirdi, hokimni bir tinga olmadi, kelmadi. Ko'rdingizmi? Bu Qumqo'rg'on hokimini ham abruyi qolmagan bechorani. Oddiy bir uyingga kirib poqqatmagan bachcha chaqirsa kelmaydi. Pulni hal qilib ber dedi. KGB ham aytdi, pulni hal qilib ber boning dedi. Olanglar, mana g'allangdimi, ko'ringmi? Yo'q, qilmaydi anaqalar. Qachqani qachqan, qachqani qachqan. O'lanang deshak sikir. Hammang inomarka mashin minib xalqning pulini yutib, ko'tinga bormoqsa hul bo'lmaydi. Yurishingni qara sen narding. Uying kuygir bolangni go'shini yeb, ertaga qoramqana qatqin. Qorqamasa ham odam bo'lmaydi. Mana g'alla yegishga to'g'ri kelib turibdi. Pul yo'q. Terimchi paxta teryapti, pul yo'q. Shavkat aka bizga bir 5-6 so'm o'zingiz jo'nating. Terimchining pulini beraylik. Mana g'alla urug'likni o'zimiz sotib olaylik. G'allamizdan yegaylik, yerda aytaylik, pul bering Shavkat aka. Bu yo'q bo'ldi bular. Yeb qo'ydi xalqni.
O'zbekistonda qaysi go'rdan klasterni olib keldingiz? Respublika bo'yicha xalq klasterni ustidan dot deb chiqayapti. Buni qanday izohlash mumkin? Endi men paxtani topshirayin desam, mana Termizda bir temircha degani bor ekan. Ismlari Temir ekan. Bu kishiga bordik, biz aytdik, endi bizdan shartnoma tuz, biz g'allani ol desam, meni aldab o'ynaydi. 15 kundan beri paxta dalada teriyli yotibdi. 15 kun bo'ldi, Shavkat aka. Hali Ulug'bek Qosimiga chiqdim tilpar. Hali aka eshitaman. A meni ham tushunmayapti. Sizga mening xodimlarim chiqadi. Xudoyo xodimingdan ham birov qolmasin. Bir mal chiqayapti, bir jasur degan. Bova, sizni paxtangiz olar. Borib angarga uchrashing. 30 marta angar Qumqo'rg'on qatnayman. Faras qiling kasal holim bilan. Ko'zlarim rahmatullarning yenasiga o'xshab qoldi. Bunisi ham xira ko'radi. Mana endi boynog'i uyun kuyib ketgir, o'z boshingni yeb ulgur, mana sotqincha, mana Madina degani. Mana shu tub men ijtimoiy tarmoqda chiqqandan keyin davlanim ko'tarilib ketib, ko'zimga qon quyilib ko'rinib qoldim. Mana meditsinaning bergan xulosasi. Bu viloyat prokuroriga yozaman. O'lib qana qasoqlamay. Sizlarning ishlaringiz sudga yuborilgan, sud hal qiladi. Va kinang ishlar xulosasi. Sudga men nima yuborasan? Qizimni sud qilayotgan bo'lsang, menga uning nima aloqasi bor? Men o'zim bo'yicha chiqayapman. Mana meditsinaning xulosasi. Ko'zlari oqibatda ko'r bo'lib qoldi, qon quyilib deb bergan. Xulosa mana bu. Ha, bu nima degan gap? Shavkat Miromonovich, meni qo'y yedingiz. Sizning gapingizga kirib men oqmoq bo'lib bekarlar ishonibman. Qon og'irlarim chiqinglar. Jaliga korrupsiyani tomiri bilan qurtoyiq deb turib, minbarda turib qichqirdingiz. Biz aytdik endi prezidentimiz chin haqqat parvar odam ekan. Mana endi biz chiqayotgan desak, siz Ulug'bekka o'rdin tog'ib o'tiribsiz. O'rdin, o'rdin emas, boshqa narsa tog'ilish kerak. Uning Xudo xohlasa reshotkada turibdi. Siz ming bora qo'llang, ming bora qo'llang. Men Ulug'bek topar bir marta turmaga tiqaman. Meni o'tgan marta qamatgan Ulug'bek bolangning go'shini yegir. Er kun ko'rmay o'la qarshilik, qarshilikdan chiqmaydi yaxshilik degan. Sendan yaxshilik chiqmaydi hech qachon. Uyim kuyib ketdi. Qurbonlar, yurishingni qara, kim bo'lding? Ertang ko'tinga bir tev uchdan optaylagandan qaytib yurasan. Yana shutib yozaman qurbonlar. O'zing bo'lsa tamom bo'lsa menga o'l. Mendan oldin ketsama, keyin ketasanmi o'lasan sen ham. Ha. Mana shu yutib bir qonuniy chora ko'rishini so'rab Allohga murojaat qilyapman. Prezident hech qachon qonuniy chora ko'rmaydi. Korrupsionerlarni, o'g'irlarni ishga olasida keyin minbarda turib, hali nima deydi? Qonun ustuvor, yozda muqarrar deb faqat baqirib qo'yasiz. Lekin hech kimda hali javob berganingiz yo'q. Mana mart bo'lsangiz, meni bilan suhbatlashingni mana Ulug'bekda hamma jinoyatini me'mon ko'tarib borayib. Ob, tag'ing buni turmaga. Bu nima qilib o'tiribdi? Termiz otada avliyani allab, ko'rdi xalq toqma qilib, bu yoqdan bu yoqqa irbonglab. Ey Ulug'bek qaragin, hali pichoq suyakka yetdi. Birov bo'lmasa birov tas ma'noyinga urib o'ltirib qo'ymasin bu yerda. O'ligingni qarshiga ortib yurmaymiz biz. Avru. Qaragin oyoq bu yoqqa. Ye, bo'lsang bo'lsan, bular taqim bo'lsan. Yana meni nima emishki, borib biz hujjat qilamiz. Haligi mana Xadija Sulaymonova degan bir enangni eshak sikirlari bor. Shulardan borib yana haqorat qildi deb hujjat qilyapmiz. Shoberni uyda tintuv o'tkazamiz, u buqlamiz. O'tgan marta tintuv qilib meni toshamdan boshqa nimani topding? Ayt. Nimani topding? Yana nima tintuv o'tkazasan? Yeb bolongdan birov qolmasin seni. Xudo ursin seni. Opar qamattiq meni. Men qamoqxonada azob ko'rsam, sen yaqinda Xudoning qamoqxonasiga kirishinga 100% garantiya beraman. O'zing tugagansan, irvonga menga o'xshab. O'tib katta ketma. Men qolmayman, bitaman, o'taman deb. Mana O'zbekistonda mana bo'layotgan voqealar bitta viloyatda Surxondaryoda shunchalik xalq ezilib yuribdi. Qon yig'lab yuribdi odamlar. Haqini ola olmay, paxtani ham qo'shib qo'yna muncha narsa olding, uncha narsa olding deb yinasining bo'yna apparatidan bular dor qo'yib topadi. Mana uyun kugur. Akbar, yinasining apparati bunga dor qo'yib beradi. Shiq-shiq-shiq-shiq. Mana shuncha urpoqdan, shuncha qobilni xalq tukvasini shunday qisqin, bitkin, o'tkin deb mana yenasi mana apparatdan chiqadi. Ana uyun kuyguri bor. Abdumuxtor Ergashev, Xudoya kun ko'rmagani o'lgin desin. Qaynatang menga yaqinda o'tgan yil qishda yalinib kelibdi. Indamang endi hamma ishda to'g'ri ishlaydi, bitadi, o'tadi, qamalib ketmasin. Qizim ko'chada qolib ketadi deb kelibdi. Mana qaynatang odam yuborib, mendan iltimos qilibdi. Hali qaynatang ham bilib qo'ysin. Sen xohlaysanmi, yo'qmi? Baribir kirasan turmaga aytib qo'yin. Xudo seni kutib turibdi-man. Irbonglab Qumqo'rg'onni yarmini sotib olgansan. Hali 10 yilga yaqin yotdi jir. Hali
gaz zapravka qurolmay. Uni ham yaqinda qarorini chiqarib, hozi gaz zapravka odamlar ham kirmaydi uni gaz zapravkasiga. Xudo urgan joy deb. Mana qarang, Qumqo'rg'onni yarim yer, u yerni sotib olgan, hatto neft tugatgan boyagi quduqlarni ham buzib tashlab ustidan yuqurib tashlab bolani go'shini yegir bo'ldi. A buni bir tekshiringlar, bir ko'ringlar. Haligi Tomaris deb toyxona qurgan. Tomaris bilmayman, Abdumuxtorni otasi bo'lganman. Man Tomaris ism qo'ygan, Xudoya o'lginda sen. Как seymagina o'lgin. Kecha nasking birov bor, birov yo'q edi. Bugun sen Tomaris deb ot qo'yib qolding bari. Ey Xudodan tovug'ul, xalting yerin. Yana hali paxta bankda ham olmagan. Yana boyna normumini sutun oldida joyga ham, nor yoqdagi pajarning non boshda yerlarda ham egallab olgan. O'zing 1-2 metr boyna go'rga ketasan normum. Muncha yerni nima qilasan? Mollaring bari endi val. Bir ish qila olmaydi ular. Uying kuyib ketdi. Xudo seni urib qo'ydi. Shundan ham xulosa chiqarmaysanmi sen? Ha? Boyna rahmatullang yuribdi. Mana Ulug'bekning ko'tiga. Mana bu. Ko'z sutatgan latta u. Yurishingga qara uying kuygir. Xoyin. Vatanni sotib, xalqning pulini to'lab qayerlarga olib borib beryapsan? Xoyin uying kuygir. Qumqo'rg'on qaysi beting bilan qarasan? Ey o'lgin sen ishlamay o'l. Diplomdan darak yo'q qor. Diplom boy deb o'l. Ana marna bilan ikov. Qayerdagi yana bola bo'lgansan? Onda ham diplom yo'q qor. Sutga borib qatnashatdan ma'lumotni qanday oli. Ey o'lgin ey, xalqning oldida ko'rsat, mard bo'lsang diplomingni. Oli. Oliydi kim qo'yibsan jalang oyoqqa? Hurmatli aziz xalqim, duo qilib turingizlar. Xudo xohlasa adolat baribir qaror topadi. Mana sobiq akademik ulug' yozuvchi G'ofir G'ulom aytgan edi. Mana tong yaqin, oppoq tong yaqin deb. Xudo xohlasa tong yaqin. Mamlakatimiz, vatanimiz yana ham Xudo xohlasa Alloh qarab turibdi. Mana 70 yil zo'r yashadik. Hech narsadan kam bo'lmay ishlardik, yashardik. Xudoyim yana shunday yillardan yuborsin. O'zi Alloh bir vaqtning o'zida baloni jo'natadi bularga. Hammasi ketadi. Qulog'ini ushlab go'rga kirib, turmaga kirib, men Osmon Xo'jayevlar chiqib, qamoqxonaga kirib, men bitaman chiqsam, o'ytaman deb orzu qilib o'lib ketdi shular ham. Xizmat qilgan odamlarimiz ham bechara o'ldi. Mana Abdubayt aka Surxondaryo qilib ketib edi bechara. Mana bolaga yo'l qurib, islohning hisobidan mana qamoqda o'lib ketdi u kishi ham. Abdixoliqqa kim zo'r ishlar, Baxtiyor Olimjonov Surxondaryoni gullatib yashnatdi. Ishlaganda ishlat deymiz biz. Ha, firibgar deymiz. Mana Jo'rabek boshchiligida Surxondaryoni yaxshi ishlagan hokimini hammasini sobiq prezidentimiz Islom Karimovga yomonlab yo'q qilib yubordi. Mana bugun yuribdi, men buni yaqti portlatmay edim. Uytmay, az portlatma. Shu yerdan keladi dushman kirib. U Xudoni suygan bandasi Karim buyurdi, portlat deb topshirib bergan, bu bajarmagan. Yana maqtanib yotdi, o'zi bo'yicha kinayam ishlab. Ya Xudoga kinangam ko'ringa qo'ysin. Seni kinangni kim ko'radi? Allohdan talab qilamiz. Mamlakatimizga yaxshi prezidentlar kelsin, yaxshi rahbarlar kelsin. Xalqimni dardini tinglasin nasib bo'lsa, vatanim yana ham obod bo'lsin. Yosh o'nib o'sib kelayotgan yoshlarimizning baxtiga yaxshi kunlar bo'lsin. Yer yuzida urush bo'lmasin, Xudo xohlasa. Amin. Qo'llab-quvvatlab turingizlar. Mana Tebatli havoridan borib, mana suv sathi bizdan kamida 70-80 km uzoqdagi joyda Farg'ona viloyatidan 100 ta texnika olib kelib, boya texnikalarni o'zicha o'zi kovlatib, yerdib, bizdirib, boshqa qilib Qumqo'rg'on xalqining butun salarkasini, yoqilg'isini olib, shularga solib, Qumqo'rg'onimizni ham katta qarzdorlikqa o'tirib qizib yubordi Ulug'bek Qosimov. Bu yerda hech qachon ko'chat mo'chat o'smaydi. Uni Ulug'bek Qosim olib borib qurib qolgan cho'klarni ko'mib, mana shu yerda shunday daraxtdek quduq qurib ketdi deb hujjat qilaman deb, lekin niyatiga yetmay qoldi bu kishi. Xudo xohlasa boshqa qilang'ir qasang'ir ishlariga meni bundan keyin Alloh jazosini bersin, tezroq Surxondaryodan yo'qolsin. Bir mamlakatimiz Surxondaryomizda mana Baxtiyor Olimjonovga o'xshagan, Abdubayt aka Karimovga o'xshagan hokimlarni ko'rsin nasib bo'lsa. Obod qilsin xalqimizni. Yurtimizda obod qilsin nasib bo'lsa kelayotgan yangi hokim. Aziz vatandoshlar, mana bizning Yangiyer mahallasida bitta katta stadion bor edi. Mana bu Yangiyer mahallasidan kamida bir yillikda haligi master sport yerdi. Eski master sportlar chiqqan, jahon chempionlari chiqqan bu yerdan. Undan keyin mana shu stadionda yosh farzandlarimiz ertalab to'p o'ynab, futbol o'ynab,
juda bir istirohat bog'iday rohatijon joyida o'zi bitta shu mahalla bo'yicha ikkita uchta mahallada bitta stadion. Mana bu stadionda ham mana Ulug'bek Qosimov rahmatullar qalbi bo'lsa kerak pul olib menimcha mana bu stadionda ham Sanjar degan yigitga sotib yubordi. U kishi chanoli haligi bog'cha qilyapti, nima bola qurayapti. Bu yerda bog'cha bor, bog'cha yetarli. Lekin stadion yo'q. O'zingiz aytasiz, sportni rivojlantiringlar. Chempionlar chiqsin deysizda, mana chempionlar chiqadigan stadion bugungi kunda haligi bog'chaga aylantirildi. Ko'rdingizmi deydi Shavkat Qiramonovich. Bu nima degan gap? Bu qachongacha bu xalq eziladi? Butun xalq chiqdi, odamlarni olib borib Ulug'bekka qamatib qo'ydi bir ekan. Yo'q, qamoqqa odam Ulug'bek kun ko'rmagan. Odamlar beayb odamlarni olib borib qamatgan. U xalq xalqimni deb chiqdi, vatanimni deb chiqdi. Hali o'sha yerda turgan boyagi bolabog'chan buziladi hali, xudo xohlasa. Buni baribir buzamiz. Keyin sen qarg'aydimayna. Voy, rahmatlar qalbi berilgan dengilar menimcha. Ha. Yana ham qomat meni. Mayli, qomansam men mayli yotaman necha kun bo'lsa ham. Lekin sen xudoning qamog'idan qo'rqin. Ey, xudoning qamog'idan necha o'lib qolyapti. Bemalda. Shunday bemal o'lib qolma xalqni qiynab. Mana men mana buni yana ham jo'nataman. Hurmatli Shavkat Miromonovich. 150 varaqdan iborat jinoyat joylashgan bu yerda. Mart bo'lsangiz ko'rib shuni bir jazzaga tartib bering. Mana respublika prokurorimiz qo'l endi bechara endi umrini oshiq o'tkazar orzu bilan degandayin umrini rohatman o'tkazib ketyapti. Men bir necha marta kirdim qobilga. Hech narsani hal qilmaydi u kishi. Mana Qumqo'rg'onimizda stadionimiz bor. Futbol klubini ham mana xalqimiz borib Ulug'bek aka bizning mana futbolistlarimiz zo'r, o'yinlarimiz zo'r, bir yordam bering shunga desa yordam bermay haydab chiqarib yuborgan. Futbolga chiqqanda yordam yo'q deb. Undan keyin borib Qiziriqda futbol bo'lib Qiziriq hali futbolistlari yutsa, chov borib yugurib borib hali futbolistlar bilan rasmga tushib yotdi. Buni qanday izohlash mumkin? Bering bizni Qumqo'rg'onimiz avvaldan rivojlanib kelgan futbol bo'yicha. Mana stadionda o'tgan yili o'zimni xalqim hashar yo'li bilan hali kapital remont qildi, chiroyli qilib qo'ydi. Mana xalq boricha futbol uchun boshqa uchun jon berib, jon kurashayapti. Bizga ham yordam bering, mana vatanimizda qancha-qancha chempionlar chiqayapti. Buning hammasi mana shu sport orqasidan chiqayapti. Shular stadionga kelib yuguradi, chobadi, mana yangi yerdagi stadionimizdan qancha jahon chempionlari chiqib edi. Hammasini gumdon qildi. Mana shu narsalarni bir e'tiborga oling. Undan keyin mana Uyungur rahmatullah meni o'ldiraman deb qarg'ami kechasi qo'shnim soat 3da Samarqanddan kelyapsa bir haligi mana Kolbutdagi mashinada 3ta hangida eshak darvozam oldida turgan. Keyin buni ko'rgan hali qo'shnim sekinroq haydab edi mashinani deydi. Uchovi mashinga o'tirib qochib ketdi deydi. Rahmatullah ko't bo'lmasang odam yollanmada o'zing kel. Meni xohlagan joyinga chaqir, boraman. Agar seni joyingda til tortirmay o'ltirmasam, men ko't bilan aytib qo'yayin. Kim mana? Men ham sport kandidat, master sport bo'lganman vaqtida. Hozirgacha shu qo'limdan kelgancha piyoda bo'lsa ham yuraman aylanib. Bitta seni yeyishga kuch-qudratim yetadi. Kel mart bo'lsang unday ko't bo'lma. Chaqir bormasam men ko'tman. Aytgan yeringa bir o'zim boraman. Kelgin mart bo'lsang. Yakkama-yakka ekamiz kurashamiz. Seni mana yerang qo'ltaylagan qo'lim bilan urib, go'shingni yeyman seni. Ko'kragingni yorib, yuragingni olib yeyman. Yemasam ko'tman anaqar. Kel, xohlagan joyingga kel. Lekin meni uyim odam yollama. Men tayyor turgan odamman. Hali ham ko'rmay qolgan shu uchovini. Joyida o'ldirib berardim ku. Marsinib kelgan hangida yeshaklaringni. Bunday ko'tmoq rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat aziz xalqim.